ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يدله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن مُحَمَّدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين ثم أما بعد أول سنين 26. الله من تشاء وتزل من تشاء. xohlagan kishingni aziz qilasan va xohlagan kishingni xor qilasan va yunus surasining oltmish beshinchi oyatida azizlik hammasi ollohnikidir deydi va taborak surasining o'n beshinchi oyatida u zot sizlarga yerni hoksor qilib qo'ygan va moyda surasining اللي كتورنچ آيات دا خلقلار على المؤمنين أعزّة على الكافرين لار مؤمنين نسبتا خكسار كافرين نسبتا عزيز لار وينا نعمل سراسنج واتك إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزّة أهلها أذلة وكذلك يفعلون saba malikasining so'zini keltiradi olloh u ayol aytgandiki podshohlar bir shahar qishloqqa kirsalar u yerda buzg'unchilik qiladilar va u shahar ahlining azizlarini xor qiladilar olloh uni tasdiqlab shunday qilardilarda deydi bugun o'n beshinchi dekabr ikki ming yigirma ikkinchi yil asmol husna silsilasidan yigirma to'qqizinchi dars ollohning al muiz al muzil ismlari yoki sifatlari haqida o'rganamiz ya'ni aziz qiluvchi va xor qiluvchi degani o'tgan darslarda qobis basid xofid rofi kabi juft ismlarni o'rgandik bular bir biriga qo'shilib aytilishi kerak ekan ana shu kabi mana bu ikkisi ham al muiz al muzil qo'shaloq yoki juft ismlardan ularni birini boshqasidan ayirib aytilmaydi xususan muzilni agarchi al moizni aytish yengilroq bo'lsada lekin muzil xorlovchi deb uni avvalida moyizni zikr qilmasdan aytib bo'lmaydi chunki bu nuqson ma'no asmo husnoda aytdik husna bo'lishi kerak go'zal ma'nolar chiqishi kerak go'zal ma'no chiqishi uchun bu ikki ism bir biriga qo'shilishi kerak endi aslida bu ikki ism deb biz shunchaki bir ulamolarni qovliga ko'ra aytyapmiz al moyis al muzil so'zlari qur'onda kelmagan aslida aynan shu ism tarzida ollohni sifati tarzida keldi yuqorida oyatlarda o'qidik uni ya'ni aziz qilasan xor qilasan degan sifatlar fe'llari hatto hadislarda ham biror sahih hadisda aslida al moiz al muzil deb ollohni ismini aytmaganlar rasululloh sallallohu alayhi vassallam illo o'sha mashhur imom termiziyda kelgan vali muslim rivoyatidan rivoyat bor lekin u zaif rivoyat muqaddimasida uni aytganmiz shuning uchun ham bu ikki ismni ollohni ismi deymizmi yoki sifati fe'li deymizmi ulamolarda ikki xil so'z bor masalan hattobiy halimiy bayhaqqiy ibn arobi ibn qomlar buni ikkisini ollohni ismi deymiz deganlar ko'p o'rinlarda ollohni ismi deb keltirganlar buni garchi qur'onda aynan shu gapni o'zi hadisda aynan shu so'zni yani. o'zi kelmagan bo'lsa ham shu sifat kelgan chunki endi sifatdan ismi olinmaydi deb qolgan ulamolar masalan ibn vazir ibnl hajar ibn, Hacar, i̇bn manda kabilar bularni emas ollohni ikki sifati va ollohni fe'li deyishadi nima bo'lganda ham borligda har qanday narsani aziz qilish ollohdan har qanday narsani xor qilish ollohdanligiga hamma ittifoq qilgan bu sifati ollohni va bu fe'li bor uni hech kim ixtilof qilmaydi shuning uchun ham biz buni allohni ismi sifatlari darsida de hozir o'rganyapmiz garchi ismligi sifatligi ixtiloflik bo'lsa ham ana yani shu ism deganlarni so'ziga ko'ra ism deyapmiz hech kim buni ma'lumot qilishga haqqi yo'q modomiki saraflardan o'tmishimiz bo'lsa agar endi bu, bu ismlarni lug'atiga kiraylik qanday so'zlardan olingan moiz azizlikdan olingan aziz faqat o'zini zotida azizligi odatda aytilinsa moiz o'shani boshqaga o'tkazishi izzat degani masalan bir odam ilmlik bo'lsa alim deyiladi endi o'sha ilmni boshqaga ta'lim bersachi muallim deyiladi ana shu kabi aziz o'zi aziz zotida al moiz boshqalarni aziz qiluvchi degani modom bir biriga bir, yaqin ma'nolar ekan bu biz ollohni al aziz ismini o'rgandik shuning uchun bu yerda ko'p bunga to'xtalmaymiz o'sha aziz ismiga havola qilamiz ammo ikkinchisi al muzil esa al moizning ziddi bu zullun so'zidan olingan ya'ni xorlik hokisorlik bo'ysunish degan ma'nolarni beradi masalan arab tilida bir yo'l ustidan o'tib qaytilaverib bosilgandan unqur chunqurlar tip tekis bo'lib ketsa yo'lni o'shanaqa yo'lni toriqun muzallal deyiladi ya'ni tip tekis bo'lib ketgan yer ma'lumki agar bir narsa shunday oyog'i tagida qolib ketsa uni xor deyiladi yani. oyoq osti bo'lib yotibdi deyiladi yani. ana yani shundan oyog'ini tagida tip tekis bo'lib ketgan yo'lni toriqul muzallal deyish lug'atda bor shunga o'xshash masalan bir kiyimni yerga sudralib yirtilib kir bo'lib yuradigan yani. etagini zziqi deyiladi arab tilida kiyimni o'sha xor qismi yer bilan bitta bo'lib yuradigan joyi degani yana masalan bir daraxt mevalari osilib yerga tegib qolsa zullila shajar deyiladi ya'ni mevalari osilib yer bilan bitta bo'lib qoldi degani mana shunda ollohni so'zi jannat sifatida vazuiaqutf jannat mevalarini uzib olish shunday odamga yaqinlashtirilgan osonlashtirilgan degan ya'ni uni chiqib ustiga mevalarini terib yurilmaydi o'zi osilib keladi hokisor mo'minlarga yani shuningdek hayvon insonga qulog'ini qimirlatmay bo'ysunishligini ham zalul deyiladi masalan olloh bani isroilga bir mol so'yishni buyurgandi o'sha mol la zalulun tusirul arz yer haydaydigan xor mol bo'lmasin dedi mana shu yerda indamay yer haydatsa haydataveradigan molni zalul deyapti olloh xordi chunki u itoat e, qiladi ya'ni umuman olganda demak xohlabmi xohlamaymi <mi? hoklamai mi? hoklamai> bo'ysunadigan narsani zalla ekan faqat agar nimadir o'z ixtiyori bilan bo'ysunsa uni zalul majburlab bo'ysundirilsa zalil deyiladi bunga bir misol qarang olloh osmon bilan yerni o'zini hukmiga bo'ysundirgan majburiymi ixtiyoriymi bu haqida fusilat surasining o'n birinchi oyatida aytgan dedi osmon bilan yerga xohlab ixtiyoring bilan xohlab majburiy meni amrimga kel deganda ular aytishdiki ataynan o'z itoatimiz bilan seni amringga kelamiz dedi demak o'z ixtiyori bilan ollohga bo'ysungan hokisor bo'lgan yer endi shu yer haqida olloh mulk surasining o'n beshinchi oyatida nima dedi u zot sizlarga yerni zalul qilib bergan dedi ya'ni o'z ixtiyori bilan bo'ysunadigan qilib demayapti chunki u majburan bo'ysunganga ishlatiladi ana shundan bo'ysunish ikki xilligi kelib chiqadi bir insonmi yoki boshqa narsami o'z ixtiyori bilan hokisor bo'ladi masalan biz ota onamizga bo'ysunamiz yomon ko'ribmi yaxshi ko'ribmi yaxshi ko'rib itoat qilib mana buni zalullik deyiladi ba'zan podshohni kaltagidan qo'rqib unga bo'ysunamiz buni zalillik deyiladi mana shu bo'ysunishni ikki xil ko'rinishi borligi inson o'z ixtiyori bilan birovga hokisor bo'lishligi avvalo allohga keyin o'sha şey, olloh buyurganlarga hokisor bo'lishligi zalul bo'lishligi bu maqtovlik xorlik deyiladi masalan ollohga itoat qilib bo'ysunamiz va ota onaga musulmon podshohni shariatga buyurganida shariatga buyurayotgani uchun yaxshi ko'rib bo'ysunamiz bu zalullik deyiladi ana shu maqtalgan lekin zalillik hech qachon maqtalmaydi xorlik bu haqiqiy ma'noda kaltakdan qo'rqib dindan voz kechish kaltakdan qo'rqib odam o'zligini yo'qotishi bu narsalarni hozir yana gapiramiz maqsad tushuntirmoqchimiz demak olloh al muzil deganda xor qiluvchi degan ma'no bor ana yani shu ikkala ma'noni ham o'z ichiga oladi ixtiyori bilan kimlarnidir olloh shu o'zini buyrug'iga bo'ysunadigan qilib qo'yadi yaxshi ko'rib kimlarnidir xohlasa xohlamasa majburlab olloh uni yani xor qiladi ana bu lug'atdagi ta'riflar endi ulamolar ta'riflariga qaraylik harimi rohul aytadilar al muiz shunday zotki u zot kishiga izzat sabablarini muhoyyo qiladi al muzil shunday zotki xorlik sabablarini muhayyo qiladi bu ikkala ismni birini qo'yib boshqasi bilan ollohga duo qilish mumkin emas ey muzil deb moizni aytmasdan duo qilish mumkin emas deydilar demak aziz qiladi xor qiladi deyuvchi ma'noni u kishi halimi rahimulloh shuni sabablarini muhayyo qiladi deb sharhlayaptilar abu sulaymon rh aytadilarki moyiz shunday zotki avliyolari unga itoat qilganda itoatlari sabab ularni aziz qilib qo'yadi va ularni dushmanlariga g'olib qilib qo'yadi dunyoda oxiratda esa ularni keyin karomat diyori jannatga kirgizadi al muzil shunday zotki dunyoda unga itoat qilmaganlarni kofirlarni xor qiladi ularga jizya qullik hukmini joriy qiladi oxiratda esa bunga qo'shimcha ularni mangu jahannamga tiqib xor qiladi e'tibor bersak abu sulayma rahmullohni tarifi mo'min va kofirda dunyo va oxiratida al muiz al muzilni ta'sirlariga ishora qilyapti mo'min odamni demak olloh toati sabab dunyoda ham oxiratda ham aziz qilib qo'yarkan kofir odamni esa masiyati sabab yoki boshqa masiyat sohiblarini ham kofir bo'lmasa ham ya'ni ularni dunyoda ham oxiratda ham xor qilib qo'yar kan bunga hali bui ta'sirlari o'rnida to'xtalamiz yana zajjaj rohmiulloh aytadilar al moiz shunday zotki o'zining avliyolaridan xohlaganini aziz qiladi va aziz qilishi uch turga bo'linadi birinchisi hukm va fel jihatdan aziz qilib qo'yishi bu nima degani hukm va fe'l jihatdan degani ya'ni hukm haqiqatdan ham degani narigi dunyoda de ham aziz qilib qo'yadi fe'l jihatdan aziz qilishi degani bu hozirgi dunyoda ko'rinishida ham fe'liy jihatdan aziz qilib qo'yadi masalan olloh bu dunyoda bir odamni rizqini keng qilib qo'yishi sha'nini oliy qilib qo'yishi bu fe'l jihatidan uni aziz qilgani olloh endi agar olloh shuni haqiqiy mo'min bandasiga qilayotgan bo'lsa fe'l jihatdan buni aziz qilgan endi ertaga qiyomatga borgandan keyin qiyomatda ham hukmi azizmi bu bandani agar mo'min bo'lsa qiyomatda ham hukmi azizlik bo'ladi olloh al moiz degani mo'min bandalarini ba'zan ham hukman ham fe'lan ana shunday aziz qilib qo'yadi ya'ni ham oxiratda ham dunyoda ikkinchi ko'rinishi aziz qilishligini hukm jihatdangina aziz qiladi fe'l jihatdan emas ya'ni mo'minni olloh dunyoda badavlat yashatib qo'yishga kafolat bermagan uni doim sha'nini oliy qilib gapini gap qilib qo'yishlikka unga kafolat bermagan ba'zan ollohning eng katta dushmani ollohni eng yaqin do'stidan ko'ra dunyoda izzatda yashashi mumkin ko'rinishidan ya'ni fe'liy izzat deyiladi uni u kofirga nisbatan ya'ni ammo mo'minga nisbatan esa o'sha fe'liy izzat berilmasligi mumkin o'zi dunyo mo'minning qamog'i deyilganda kofirni jannati deyilganda ham bir ma'nosi shu ya'ni fe'lida olloh kofirga go'yoki azizlikni berganday bo'ladi mo'minga esa hukmda beradi yani narigi dunyoda aziz qilib qo'yadi bu ikkinchi ko'rinishdagi azizligi uchinchi azizlik fe'l jihatdangina aziz qilib qo'yish hukm jihatdan emas buni olloh dushmanlariga qiladi ya'ni ko'rinishdan ularga olloh istidroj tarzida ya'ni ularni jahannamiy qilish uchun katta ne'matlar beradi hatto borib borib ular o'zini ollohni nazari tushgan deb o'ylaydi lekin aslida hukmda ularni xor qilayotgan bo'ladi fe'lida ularni aziz qilayotgan bo'ladi bu dunyoda imlo deyiladi ya'ni vaqtinchaga olloh ularni ko'tarib yiqitishligi uchun berayotgan narsalari demak zajjaj rahmaulloh azizlikni ya'ni allohni moizligini uch xil ko'rinishda bo'lishligini tushuntirdi hukm va fe'l jihatdan faqat hukm jihatidan faqat fe'l jihatidan ammo muzil esa u tog'utlarni tug'yonga ketganlarni hukm va fe'l jihatidan xor qiluvchi degani dunyoda mo'min bandalariga ularni qul qilishga buyuradi ulardan jizyalar olishga buyuradi oyatda aytgandek tavba surasida kelgan oyat xor bo'lib o'z qo'llari bilan jizya to'laguncha ularga urush qilinglar degan Alloh amriga bo'ysunmaydiganlarga ya'ni mana bu ularning xorliganidan al muzil zot demak xulosa qilib aytganda zajjaj al muiz al muzillikning turlariga ishora qildi mo'minda kofirda qanaqangi ta'sirlari ko'rinishligiga g'ozali rohmaullo aytadilar bu ismlarning tarifida al moiz shunday zotki xohlaganiga mulk berib qo'yadi al muzil shunday zotki xohlaganidan mulkni sug'urib oladi va g'azoli rohmaulloh bu yerda hozir bu ma'noni oyatdan olyapti qarang shu to'xtab shu qismiga sharh tarifini chunki oyatda olloh to degan bo'lsa xohlaganingni aziz qilasan xohlaganingni xor qilasan shundan avval nima degan shu oliy muron surasining yigirma oltinchi ey robbim sen malika mulksan sen xohlaganingga mulk berasan xohlaganingni sug'urib olasan o'sha oyatni shunday mavzusidan avvalida nima haqida kelganidan g'azoliy aziz qilish xor qilishni mulkka bog'layapti kimgadir olloh mulk berib uni aziz qiladi kimgadir mulkni sug'urib olib undan uni xor qiladi endi mulk deganda de g'azoliy ta'rifiga qaytaylik yana g'azoliy aytadilarki mulk faqat dunyodagi podshohlik emas haqiqiy mulk kishi nafsiga molik bo'lishi odamlarga hojati tushib ularga xorlanishdan xalos bo'lishi ya'ni shu nafsini deb odamlarga yalinib yalpayib yurmaydi ana shu odam haqiqiy malik bo'ladi yani yani va shahvatini sindirishi shahvatini quli bo'lib yurmaydi mana shu haqiqiy malik deyapti va jaholat orligidan chiqish chunki johil odam jaholat quli u haqiqiy podshoh u ilm bilan bo'ladi podshohlik va kimiki olloh kimniki qalbidan uni hijobini olib tashlasa ya'ni olloh bilan o'rtasidagi to'sig'ini ollohni ko'rgandek ibodat qilsa va <imga> kimgaki olloh nafsiga qanoat bersa ya'ni nafsini quli bo'lmasa haloyiqdan qanoat bilan behojat bo'lsa ollohning quvvati bilan nafsning yomon sifatlariga hukmron bo'lsa ana shu odamni al muis aziz qilgan bo'ladi deydilar haqiqiy podshoh ana shu odamdir ba'zan bunday odamga olloh dunyoda podshohlikni ham beradi ya'ni fe'liy aziz bu hozir qalbiga molik bo'lish hukmi azizlik g'ozoli aytyaptiki ba'zan fe'li azizlikni ham beradi bunday kishiga olloh yusuf alayhissalomga bergandek va tabiiyki agarcha dunyoda fe'li azizlik bermasa ham hukmda oxiratda unga azizlik beradi ammo kimiki bularni aksini qilsa uni ikki ko'zi doim haloyiqda bo'lsa ya'ni ollohdan so'rash ollohdan umid qilishni o'rniga doim odamlarga suyanib qolgan odamlarga tamagir doim ularga muhtojligini arz qilib yursa va unga hirs musallat qilingan bo'lsa to'ymaydi ya'ni ochko'z ozgina narsaga qanoat qilmasa va o'z nafsi bilan g'ururga ketsa va jaholat zulmatidan chiqmay yuraversa mana shu al muzil xorlagan odam bo'ladi va undan mulkni olloh sug'urib olgan bo'ladi ya'ni qalbiga nafsiga moliklikni olloh undan olib qo'ygan endi bunga garchi dunyoda fe'liy moliklik bersa ham hukmda u odam qul mana bir podshohlarni ko'rasiz ana shunday ochko'z johil to'ymaydi xaris hasis baxil bu podshoh bo'lsa ham fe'lda hukmda bu odam qul ana shuni aytyapti va olloh undan modomiki nafsiga moliklikni olib qo'ygandan keyin bu odam kim xor <hör> <hör> mo'min odam ko'rinishidan işte gado bo'lsa ham olloh uni nafsiga molik qilib qo'ygan bo'lsa olloh unga mulk bergan u aziz <hör> demak g'azoliyni de tariflariga ko'ra olloh <hör> al mois bir bandani aziz qilib qo'ygani al muzil bir bandani xor qilib qo'yganini uni olloh nafsiga molik qilib oh, qo'yishi oh, yoki nafsiga qul qilib qo'yishligida ko'rinarekan kimni olloh nafsiga molik qilib qo'ygan bo'lsa u odam aziz kimni olloh nafsiga qul qilib qo'ygan bo'lsa u odam xor fahru roz tarif berib aytadilar al moiz shunday zotki avliyolarini gunohdan asrab qolib aziz qiladi agarchi gunoh qilib qo'ysalar ham ularni rahmat bilan mag'firat qilib aziz qiladi so'ngra ularni narigi dunyoda karomat diyoriga ko'chirib aziz qiladi jannatga ya'ni so'ngra ularni o'sha karomat diyorida o'zini ko'rsatib aziz qiladi ya'ni ollohni jamolini ko'rib aziz bo'lishadi al muzil shunday zotki xor qiluvchi zot u dushmanlarini o'zining ma'rifatidan mahrum qilib xor qiladi eng katta xorlik banda ollohni tanimasligi alloh dushmanlarini shunday qiladi deyapti ana shu va uning amrlariga xilof qilish bilan ularni balolab xor qiladi ya'ni doim ollohni amriga xilof qilib yurishadi ana shu ularni yani, olloh xor qilib qo'yganni alomati endi buyutmagandek so'ngra ularni haqiqiy xorlik diyoriga jahannamga ko'chiradi va u ham uni ham ustiga ustay endi o'sha jahannamda ularni mangu o'zining rahmatidan haydaydi va ularni la'natlaydida va o'zini ko'rishdan mahrum qiladi yaratgan egasini ko'rolmaydi hech qachon ular demak e'tibor bersak roziy rhi azizlik ollohni tanishda xorlik esa uni tanimaslikda azizlik ollohga itoat qilish xorlik esa unga osiy bo'lishda oxiratdagi ta'sirlari esa azizlik jannat bo'lish xorlik jahannamiy bo'lish azizlik ollohni ko'rish xorlik ollohni ko'rishdan mahrum bo'lish deb shu nuqtalariga urg'u beryapti al muiz al muzil ismlarini va yana keyin faxru roziy aytadilar bu ham bir qoida shuning uchun arabiy lafzi bilan o'qiyapmiz olloh bir bandani aziz qilib qo'yganini eng katta ko'rinishi o'zini <usun> hokisor tutishga uni yo'llab qo'yganligi olloh bir bandani xor qilib qo'yganini eng katta ko'rinishi o'zini o'zi aziz qilish bilan mashg'ul qilib qo'ygani ya'ni bir bandani ko'rsangiz hech o'ziga o'zi oro bermasa u o'zini hokisor kamtar olsa olloh eng aziz qilib qo'ygan banda mana shu deyaptilar odamlardan o'ziga o'zi izzat talab qilmaydi meni hurmat qilinglar demaydi doim kamtar oladi o'zini endi buni muqobilda bir bandani olloh xor qilib qo'yganini ko'rmoqchi bo'lsang deyapti u o'ziga o'zi izzat talab qilib o'zini o'zi aziz qilish bilan mashg'ul bo'lib yurgan bo'lsa ya'ni hammaga doim meni izzat nafsimga tegma men senga xormiman o'ylab gapir o'ylab qil deb doim odamlardan izzat talab qilib yuradi olloh bir bandani mana shundan ortiq xor qilmagan bo'ladi deyapti olloh aziz qilsa siz azizsiz odamlar xorlayman desa ham hech xor bo'lib qolmaysiz olloh xor <laughs> qilsa odamlardan yalinib yalpayib izzat talab qilib yursangiz ham aziz bo'lolmaysiz ana shuni tushunishga chaqiryapti faxr rozi uni ollohdan deb bilish kerak odamlardan kutma seni aziz qilishlari yoki xor qilishlarini endi mana shu roziyni qoidalariga bitta bir misol keltiraylik tushunarli bo'lishlik uchun tarixdan qanday shu narsa tasdig'ini topgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror joyda o'zlariga izzat talab qilib yurganlarmi men azizman meni hurmat qilinglar shariatni hurmat qilishga chaqirganlar to'g'ri va olloh buyurgan unga rasuloni hurmat qilishga azizlashga e'zozlashga lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hech qayerda men azizman menga o'ylab muomala qilinglar deb yurganlarini topmaysiz lekin olloh aziz qilib qo'ydimi u kishini rasulullohdan aziz bashar yo'q endi buni muqobilida bir odam o'tdi tarixda rasululloh sallallohu alayhi vasallamni zamona u o'zini men azizman derdi u munofiq ibn ubay qur'onda olloh uni gapini keltirgan qarang hali madinaga boraylik madinaning azizi o'zini aytyapti u madinadagi xorni haydab chiqaradi ko'rasizlar degan rasulullohni aytyapti xor deb olloh aytdiki holbuki azizlik u ollohniki rasuliniki mo'minlarniki lekin munofiqlar buni bilmaydi dedi haqiqatdan bilmagan ekanda u in mana vaqtlar o'tdi kim aziz ekan kim xor ekan hozir ibn ubaydan xor odam bormi dunyoda ham olloh uni mana hamma mo'minlarni tilida xor qilib qo'ygan ibn ubay desa munofiqlar xayoliga keladi ertaga jahannamni eng past tafbaqasiga tiqadi uni undan ortiq xorlik yo'q u xor degani azal degani ya'ni zalil yani. rasululloh sollallohu alayhi vasallamnichi olloh aziz qilib qo'ygan ollohni ismi yonida u kishini ismi zikr qilinadi ana shu yuqorida faxr rozi aytgan narsaki olloh bir bandani aziz qilmoqchi bo'lsa uni o'zini nafsini hokisor qiladigan qilib qo'yadi olloh bir bandani xor qilmoqchi bo'lsa uni doim o'zini o'zi uzun aziz qilish bilan mashg'ul qilib qo'yadi ya'ni men azizman men aziz bo'lishim kerak deb o'ziga o'zi izzatta yuradi undan ortiq xorlik bo'lmaydi ibn barrojan aytadilar azizlik va xorlikni haqiqati haqida dunyoni izzati va xorligi bilginki u zavol topishga mahkum oxiratda uni ziddi bo'ladi ya'ni ichimizda bir toifa odamlar bor har doim bo'lgan unaqalar dunyoda olloh bir bandaga haligi fe'liy izzat berib qo'yishidan ey alloh aziz qilib qo'yganda bu odamni deb o'ylaydi o'shani hukmini keyin oxiratga ham o'tkazadi hukmi aziz deb o'ylaydi u odam narigi dunyoda ham ana shunga tanbeh beryapti barrojan unga aldanma dunyodagi azizlikka qarab u aziz qilib qo'ygan deb o'ylama u narigi dunyoga borgandan o'zgarib ketadi aksi bo'ladi xuddi shundak dunyoviy xorlikka qarab ham hukm berma ya'ni, yani bir bandani ko'rasan gohida yirtiq yamoq kiyib yuribdi yegani noni yo'q ko'rinishdan xorozorga o'xshaydi ha olloh xor qilib qo'ygan deb o'ylaysizda lekin aslida esa bu feliy bo'ladi bor yo'g'i hukmda olloh uni hassis qilib qo'ygan bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vasallamhadisda aytganlarishunday odamlar borki sochi to'zgan kiyimi g'ubor bosgan eshigingni taqilatib ketsa haydab yuborasan qayerdan kelib qoldi bu majnun deb ya'ni lekin ollohga qasam desa ollohuni aytganini qilib beradi deganlar shu darajada <laughs> de olloh huzurida hukmi aziz uni mana shunaqa tushunish kerak dunyoni izzati va zillati oxiratda aksi bo'ladi dunyoda aziz bo'lganlarni aksar, aksari oxiratda xor dunyoda xor bo'lib ko'ringanlarni aksari oxiratda aziz ir degan hadis ham shunga ishora qancha dunyoda kiyim kiyganlar borki yaltir yultir qilib oxiratda ular yalang'och deganlar xor <laughs> ya'ni va yana aytadilar a dunyodagi eng katta azizlik olloh bilan bo'lgan azizlik olloh bilan behojat bo'lish barcha ax'iyorlardan ya'ni undan boshqalardan aytadilar olloh aziz qilishi mol bilan bo'lsa u haloyiqni o'rtasida bo'ladi <laughs> olloh aziz qilishi hol bilan bo'lsa u haqni xoliqni huzurida uni eshigida bo'ladi ya'ni sen agar azizlikni mol bilan tushunadigan bo'lsang demoqchi u haloyiqni o'rtasida u mol bilan azizlik olloh huzurida emas olloh huzuridagi azizlik u hol bilan azizlik ya'ni mo'minlik holi bilan aziz bo'lni yani mana bu tariflardan demak tarifidan ko'rinib turibdi har qanday dunyodagi oxiratdagi izzat ollohdan ekan har qanday dunyodagi oxiratdagi xorlik ollohdan ekan endi bu ismning ta'sirlarini o'rganaylik birinchisi koinotdagi ta'siri al moizni aziz ismida o'tdik shuning uchun bunga to'xtalmaymiz al muzilni gapiramiz muzil xor qilishiga qo'shimcha hokisor qilish ma'nosi ham bor dedik shundan kelib chiqib mulk surasining o'n beshinchi oyatida shu koinotda yer sayyorasini olloh insoniyatga hokisor qilib qo'yganligini ta'sirini ko'rsatgan ja la u zot sizlarga yerni zalul qilib qo'ygan ana shu yerda olloh zalul kalimasini ishlatdi ya'ni mil zot yerni bizga zalul ya'ni itoat qiladigan qilib qo'ygan xohlaganimizni qilib yotibmiz uni kovlyapmiz uni bir jismlarini olib chiqib koinotga tashlab kelyapmiz nima qilsak ham yer indamaydi agar biz o'zimiz hukmimizga ge qolganda shu ish o'ysundirolmaslik buni tasdig'i undan kichkina narsalarni bo'ysundirilgani yo'q masalan osmondan bir meteorit kelib tushadi hali hanuz insoniyat uni qaytarib yuborishga qodir emas qancha sun'iy yo'ldoshlar shundan shikastlanyapti va yerni hayotiga hatto tahlika soladi ba'zan toshlar kelib yer sayyorasidan kichkina jismlarni insoniyat hali hukmga bo'ysundirilgani yo'q lekin yerda xohlagan ishini qilib yotbdi nimadan ekan qandaydir bir zot bor ekanki u bizga bo'ysundirgan yani. ekan u olloh muzil yerni bizga zalul qilib qo'ygan endi bo'ysundirish ma'nosini ba'zan tasxir deb ham ishlatilinadi qur'onda bunga oyatlar ko'p masalan luqmon surasini yigirmanchi oyatini ko'rmaysizmi olloh sizlarga samovatdagi narsalarni yerdagi narsalarni hammasini musahar qilib qo'ygan ya'ni ana shu ham muzallal ma'nosida bo'ysundirib qo'ygan bu ma'noga yana ko'p oyatlarda ishora bor quyoshni olloh bo'ysundirgan insoniyatga shu quyosh nuridan foydalanib bugun quyosh sistemasidan chiqib ketyapti insoniyat yasagan mexanizmlar oyni bo'ysundirgan yulduzlarni aytgan tunu kunni bo'ysundirdik degan qushlarni bo'ysundirdik bu gazsimon moddalarni qonunlarini insonlar foydasiga ishlaydigan qilib qo'yganligidan dengizda kemalarni bo'ysundirdik sizlarga degan suyuqlikdagi moddalarni ularda ishlaydigan qonunlarni insoniyatga tushuntirib qo'yganligidan ishora <laughs> bu muhimi demak butun koinotdan foydalanish huquqini insoniyatga berib qo'ygan alloh mana yani shu al muzil zot zarradek insonga ana yani shu insonga nisbatan bepoyon ko'ringan koinotni bo'ysundirib qo'yganligining ta'siri ikkinchisi shu yer sayyorasining ichida hayvonotlar olamini insonga bo'ysundirib qo'yganligida ko'rinadi masalan bitta oilaga mansub ikkita hasharotni qarang pashsha bilan asalari asalarini olloh insoniyatga bo'ysundirib qo'ygan fasluki subu robbiki zulala robbing senga muhoyo qilib qo'ygan yo'llardan yur degan va o'sha asalari haqidagi oyatda nahl surasining oltmish to'qqizinchi odamlar yashaydigan uylardan o'zingga in tut degan tog'lardan daraxtlardan va odamlar yashaydigan uylardan ana shuning uchun shu hasharat insonga bo'ysunadi uni asalini yig'ib tergan butun boyligini insoniyat olib qo'ysa ham buni muqobilda pashshani qarang u ham o'sha asalarlar oilasidan mansub o'shanga bir hasharot lekin o'sha barmog'idagi bir najosatni ham sizga bermaydi ushlayman qochib ketadi yoki o'sha tumshug'idagi har hartumidagi burnida osib yurgan najosatni ham olaman desangiz qo'ymaydi qiziq holat bu bunisi bir tig'ir najosatini bermaydi qochib ketadi ushlaymaneiz anavisi yig'ib tergan yil bo'yi hosilini sizga berib yuboradi indamaydi yani. olib qo'yasiz qanday bu o'zidan o'zi bo'ladi e ikkalasi bir xil hashorot mana bu al muzil zot borligiga dalil u nimanidir bizga bo'ysundirib qo'ysa u bizni itoatimizga kiradi agar bo'ysundirmasa najosatini ham bermaydi bizga ana shuning uchun aytganda olloh agar pashsha ulardan bir narsani olib qo'ysa uni qaytarib olmaydi degan ya'ni bir pashshani inson o'ziga bo'ysundira olmaydi va yana hayvonlarni qarang yasin surasining yetmish ikkinchi oyatida alloh aytadi chorva hayvonlarini biz insonlarga zalil qilib qo'ydik ya'ni yoki zalul pokisor qilib o'shani minadilar o'shani yeydilar siz boqqaningiz uchungina emas u sizga bo'ysunayotganligi o'zidan o'zi ham shu rizqini terib yeb yura oladi mana o'sha hayvonlarni yoyilar yeb terib yuribdi rizqini demak olloh muzil zot bularni bizga bo'ysundirib qo'ygandan y aks holda undan kichiklarini biz o'zimizga bo'ysundira olmaymiz va o'sha oilani yovvoyilarini bizga bo'ysunmasligida olloh o'zini al muzilligini ko'rsatib qo'ygan masalan eshakni qarang xonaki eshak bizga bo'ysunadi urib tepib ishlatamiz yovvoyi eshik yaqinlashtirmaydi o'ziga ikkalasi ham eshak xonaki mollar yovvoyi mollarni qarang xonaki echkilar yovvoyi echkilar va boshqa tabiatdagi hayvonlar olloh bo'ysundirgan insonga bo'ysunadi bo'ysundirmagan insonga zarar beradi xonaki itni qarang qanday insonga bo'ysunadi yovvoyi itni qarang endi sirtlon deymizmi chiya chiyabo'ri deymizmi insonga xatar u mana bular hammasi al muzil zot borligiga ishora endi insondagi ta'siri haqida gapiraylik kim agar allohni dinini e'zozlasa olloh uni aziz qilishi kim agar ollohni dinini xorlayman desa xorlalmaydi asl lekin shunga harakat qilsa olloh uni xorlab qo'yishligida ko'rinadi olloh aytadi albatta ollohga va rasuliga qarshi kurashaydiganlar ana shular azallin bu nima degani muzil zot ularni xorlab qo'ygan azizlar kim katadegan olloh bitib qo'yganki men va rasullarim g'olibmiz albatta alloh qun azizdir deyapti bunga tarixdan sanoqsiz misollar keltirishingiz mumkin hozirdan ham masalan fir'avnni qarang o'zicha aziz edi u ollohga va rasuliga urushdi muso alayhissalomni mahin xor dedi bani isroilni ham xuddi shunday xor dedi meni qulim dedi oqibat nima bo'ldi olloh o'ziga rasuliga va bandalariga kurashgan fir'avnni xor qildi cho'ktirib o'ldirdi va u xor degan muso alayhissalom bani isroilga esa aziz qilib najot berdi o'zimizni ummatdan uma yetim xolaf bilan bilol roziyallohu anhuni qarang makka davrida umayat xolaf o'zicha aziz edi bilol roziyallohu anhuni ko'rinishidan xorlardi oyog'ini tagiga bosib ustilariga tosh qo'yib sen qulsan men aytganimni qilishing kerak diningdan qaytdidi oradan ko'p o'tmadi ikki uch yil o'tdi to'rt besh yil yoki badr jangi bo'ldi ana shu umayyani oyog'ini ostida ko'rinishdan xor bo'lib yotgan bilolni olloh aziz qildi umayatib xolafni xor qildi bilol roziyallohu anhu uni o'ldirdilar badr jangida xor qilinib quduqqa olib borib itni o'ligi tashlangandek quduqqa tashlanib yuborildi hech kim uni yuvib tarab ko'mmadi ham kechagina aziz bo'lib yurgandi u umman yetimbilol roziyallohu anhu ko'rinishidan xor bo'lib yurgandar endi kim aziz kim xor bo'ldi ana shu ollohni diniga qarshi bo'lganlarni olloh xor qilishi uni diniga amal qilganlarni aziz qilishligining bitta tasdig'i u qoraqul bo'lsa ham olloh shunday u kishini aziz qildiki kabani tomiga chiqib azon aytdilar bir paytlar toshni tagida yotgan odam xor bo'lib endi olloh tushirgan tosh kabatullohni ustida turibdi qarang hajarul asat tepasida ana yani shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan bilol roziyallohu anhu kabani tomiga chiqib azon aytdeganlar olloh aziz qilsa u toshni tagida yotgan odam ollohni toshini ham ustiga chiqib qolaverishligini ko'rsatib berganlar yoki abdulloh masud bilan abu jahlni qarang abdulloh masud roziyallohu anhu makkada qo'y boquvchi cho'pon bo'lganlar ozg'ingina kishi edilar ko'rinishidan osha mushruklarni nazida xor odam bo'lganlar abu jahl o'zicha aziz edi bu ummat firavni deyilgan lekin oradan ko'p o'tmadi badr jangi bo'ldi badr jangida ansorlardan ikkita yosh bola mais va muavvizlar ansorlarni o'g'illari abu jahlni yarador qilib yiqitishdi yosh bola va undan keyin chalajon bo'lib yotgan bu abu jahlni oldiga abdulloh masud roziyallohu anhu borib uni bo'yniga oyoqlarini qo'yib uni o'ldirganlar o'shanda abu jahl aytadi qani edi bir dehqondan boshqa odam meni o'ldirganda ya'ni ansorlar dehqonchilik bilan shug'ullangan uni makkaliklar o'zlaricha xorlik deb bilgan dehqonchilikni ular tijorat shunga o'xshagan narsalarni azizlik deb bilgan ansorlarni ikkitasini bolasi uni yiqitganligini bir xor odamlar meni o'ldirdi deb o'zi tan olyapti abu jahl dehqonni bolasidan boshqa odam o'ldirganda qaniydi de meni deyapti xor bo'lib o'lyapman degan ya'ni keyin abdulloh masud o'sha ingichka oyoqlarini abu jahlni bo'yniga qo'yib kallasini uzayotgan paytlarida abu jahlni oxirgi aytgan gapi gapiey qo'y boquvchi bolacha kichkinagina oyoqchangni qo'yib bo'ynimga meni degan juda baland joyga ko'tarilib ketding sen degan abdullohi masud roziyallohu anhu haqiqatdan ruvay bo'lganlar kichkinagina odam bo'lganlar ingichka qo'y boquvchi cho'poncha bo'lganlar endi makkani eng aziz ko'rinishidan shu ko'rinishidan eng aziz bo'lgan odamni bo'yniga oyoqlarini qo'yib turibdilar buni o'sha odamni o'zi tan olyapti qizig'i mana juda baland joyga ko'tarilib ketding oxirgi aytgan gapi shu bo'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallmni oldiga keyin abu jahlni kallasini olib kelib tashlaganlar keyin jasadini olib borib uni ham quduqqa tashlandi ana shunda rasululloh aytganlar mana bu ummatning fir'avni bu o'ldi deganlar kim qildi uni xor qildi al muzil kim bu ruvay g'onamni aziz qildi al moiz olloh nima uchun biri diniga amal qilmagani uchun ikkinchisi diniga amal qilgani uchun bu faqat tarixdagi o'tmishdagi sahifalar emas hozir hayotda ham ko'rasiz buni mana podshohlarda ko'ryapmiz bir paytlar oldiga yaqinlashib şey bo'lmagan o'zini kisro qaysarni imperatoriga o'xshatib yurgan podshohlarni xalqlar u podshohlar o'zi ezib xorlagan xalqlar kalamushtdek qilib qanday kaltaklab o'ldirdi arab diyorlarida ko'rdik o'zimizni diyorlarda ko'ryapmiz bir paytlar oldiga yaqinlashib bo'lmagan podshohlar ularni bolalari hozir qamoqlarda yotibdi podshohlar o'zi o'lib ketdi haqiqiy xorlikka ketdi ularni zurriyotlari qamoqda ularni nevaralarini ko'ryapsiz bir paytlar o'sha podshohlarga odamlar qanday yalinib yurgan bo'lsa bolamni qamoqdan chiqaringlar otamni qamoqdan chiqaringlar deb endi o'sha podshohlarni bolalari nevaralari hozir odamlarga va hozirgi yangi podshohlarga yalinib yuribdi onamni chiqar otamni chiqar qamoqdan dunyoviy miqyoslar bilan olib qarasangiz bo'lishi mumkin emas bu darajada bitta odam tepadan pastga tushib ketishligi lekin bular bo'larkan buni kim qilar ekan al mois al muz olloh qiladi va ularni o'lgandan keyin ham jasadlarida qabrlarida qancha xorlikni olloh ko'rsatib qo'yadi masalan misrda katta diktator o'tdi tarixida jamol abdul nosr degan misrliklar qanchasi guvoh bo'lgan aytib berishadi ana shuni qabrini nechi marta kanalizatsiya yuvib ketgan qancha toshlar bilan marmarlar bilan dabdaba qilib o'rab qo'yilsa ham nechi marta kanalizatsiya uni oldidan o'tayotganlar buzilib ketib toshib yuvib ketib go'ri ochilib qolgan nec marta bu olloh xor qilganining shu qabrda yotgan holatida ham uni ko'rsatib qo'yishi ikkinchisi insoniyatda ko'rinishligi ko'rinishidan xor bo'lib yurgandek nochor yurgandek ko'ringan mo'minlarga nusrat berib ko'rinishidan qudratli bo'lib ko'ringan kofirlarga olloh mag'lubiyat berishligi masalan badr jangi haqida olloh aytadi olimuron surasining bir yuz yigirma uchinchi oyatisizlar badrda azillat bo'lib yurardinglar qarang mo'minlarga olloh azillat deyapti ya'ni ko'rinishidan degani bu kofirlar bunday qaraganda yanchib tashlaymiz deydigan darajada zaif bo'lgan mo'minlar lekin olloh ko'rinishdan la g'olibalakuy degan kofirlar o'zlariga qarab bugun sizlarga g'olib keluvchi yo'q sizlardan zo'ri yo'q deyilganlarni olloh xor qildi oyati ham shunga dalil qancha ozgina jamoatlar borki ko'rinishdan xor ko'rinadi korishda aziz ko'ringan katta katta jamoatlarga g'alaba qiladi ana shuni tushunsa inson mo'min odamni dunyoda zaifligi sabab u jihod qilaman deganda da'vat qilaman deganda ustidan kulmaydi kim mo'minni mana shunaqa paytda ustidan kulsa bilingki ana shu al muiz al muzil ismlarini tushunmaydi u dunyoviy izzat bilan qudrat bilan o'lchaydi dunyoviy imkoniyatlar cheklanganligi bilan o'lchaydi shunga qarab zo'r shunga qarab xor deb odamlarga tashxis qo'yadi uchinchi ko'rinishi insoniyatda ollohga itoat qilgan odamlar garchi ko'rinishida nochor bo'lsada ularni olloh nafsiy jihatdan ma'naviy jihatdan o'zini ko'nglini to'q qilib az qilib qo'yishi ko'rinishidan hamma narsasi muhayyoga o'xshab ko'ringan lekin ollohga osiy bo'lib yurganlarni nafsiy jihatdan olloh ularni xor qilib qo'yishi ma'naviy jihatdan hasan basir hulloh shunga ishora qilib aytadilar ollohga qasam u zolimlar fosiqlar aravalari ularni tebratib yursa ham ularni izidan odamlar oyog'ini qo'yib yursa ham ya'ni hamma unga ergashib yuradi lekin masiyat xorligi ularni qalbidadir olloh o'ziga osiy bo'lganlarni xorlikdan boshqa narsa bilan jazolamaydi deganlar xorlikdan boshqa narsani ularga ravo ko'rmaydi buni misolini ko'p ko'rasiz mana hozir qancha millioner milliarderlar bor ko'rinishidan hamma narsa muhayyo lekin qarasangiz hayotida halovati bo'lmaydi mana shu fe'liy azizlik hukmiy xorlik degani buni muqobilda mo'min bor hech vahosi yo'q lekin har kun xursand mana bu ko'rinishidan fe'liy xorlik lekin hukmiy azizlik degani qancha odamlar bor dunyodagi eng qimmat moshinani minib ketyapti qarang va uni yonida ehtimol bir odam eshak aravada ketayotgan bo'ladi lekin qarasangiz mana eshak aravada ketayotgan odam xursand kulib hangoma qilib ketyapti eng qimmat moshinada ketayotgan odam xumrayib ketayotgan bo'ladi mana bu chunki qimmat narsada yurgan odam ko'rinishidan fe'li aziz lekin hukman xor bu odam eshak aravada yurgan bo'lsa ham ko'rinishidan fe'li xor lekin hukman aziz bo'ladi bu albatta masiyat va toat bilan bo'ladi shunga o'xshab masalan ayollarda misolni qarang bir ayol bor bezanadi yasanadi hammaga xohlagandek ko'rinadi fe'li aziz deb o'ylaydi o'zini lekin hukman xor bo'ladi hamma unga suq nazar bilan qaraydi va hammani undan niyati bir kechalik ish bo'ladi mana bu ko'rinishdan aziz feli ya'ni masalan minglagan muxlisi bo'ladi bugun ijtimoiy i̇şte, tarmoqlarga chiqib qolib shunaqa o'zini suratlarini qo'ysa yarim malong'och millionlagan muxlisi bo'ladi uni o'zicha mana olloh aziz qilib qo'ygan deb o'ylaydi o'zini lekin aytyapmiz hammani maqsadi nima bunda har qanday unga o'sha baho berayotgan erkaklarni olqishlayotganlarni maqsadi undan bir kechalik ish bo'ladi endi buni muqobilida ayol iffatini saqlab yursa hijobini kiysa ko'rinishidan kampirga ki o'xshab ro'dapoyga o'ranib yuribdi xor deb o'ylaydi uni ko'rinishidan fe'li xor lekin hukman aziz bo'ladi shuning uchun ham buni tasdig'ini ko'rasiz eng katta fosiqlar ham uylanishga kelgan paytda ana shunaqangi iffatli ayol istab qoladi demak oila qurishga kelganda umrbod u er xotin bo'lib juft bo'lishlikni maqsad qilinganda farzand ko'rish maqsad qilinganda bunaqa ayol istainadi bir kechalik narsa uchun unaqa ayol istalinadi demak kim xor ekan kim aziz ekan mana allohni diniga amal qilgan ayol aziz ekan undan mumrbod istalinyapti narsa undan oila qurish farzand tug'ib berishi anavidanchi bir kechalik narsa istalinyapti garchi ko'rinishdan dabdaba bilan yurgan bo'lsada u xor u shuning uchun ham varroq varrol aytadilar olloh aziz qiluvchi xor qiluvchi deganni ma'nosida olloh xohlaganini aziz qiladi shunday qilibki shaytonni sindiradi u alloh aziz degan banda olloh xohlaganini xor qiladi shunday qilibki shayton uni sindirib deganlar yani ana shundo banda xor bo'ladi shayton uni sindirsa lekin bu ma'nolarni aytdik olloh aytgandek ana shunday azizlik ollohniki rasulniki va ularga itoat qilgan mo'minlarniki ekanligini mo'minlar biladi lekin munofiqlar uni bilmaydi degan to'rtinchi ko'rinishi qanoat bilan olloh kambag'al odamni aziz qilib qo'yishi ochko'zlik bilan boyni ham xor qilib qo'yishi unga ham yuqorida misollar keltirdik yana qo'shimcha misollar qilamiz fathil mavsili bir kuni shogirdlari mana shu masala haqida so'rashgan bir misol keltiring bizga qanoat bilan olloh odamni aziz qilishligiga ochko'zlik bilan odamni xor qilishligiga deganda u kishi o'ylanib tursalar nima misol qilsam <sans> ekan <sans> deb yonlarida ikkita bolacha o'ynab turgan ekan birini qo'lida quruq qotgan non ikkinchisini qo'lida o'sha qotgan nonga qo'shimcha o'sha nonni botirib yeydigan narsa shirinlik nima bo'lsa ham tabiiyki hozir bunday fe'liy qaraganda kim azizroq mana shu nonga qo'shib botirib yeydigan narsasi bor bolacha azizroq ana narigi o'sha qotgan nonni borib bola ham mana shunaqa deb fikr qilganda sherigiga qarab menga o'sha noningdagi qo'shimcha surib yeydigan narsasidan ber degan u aytganki meni kuchugim bo'lib bersang beraman degan u bola rozi bo'ladi o'sha nonga surib yeydigan bir tig'il narsa uchun va narigi o'sha nonida surib yeydigan narsasi bor bola buni bo'yniga ip o'tkazib kuchugi qilib yetaklab yuradi keyin o'sha bir tig'im noniga qo'shimcha narsasidan beradi ana shu yerda yani shu misolni olloh yo'llaganda qarang olimga shogirdlariga qarab aytgan mana sizlarga misol degan qanoat bilan olloh insonni qanday aziz qilgani ochko'zlik bilan olloh insonni qanday xor qilishligiga misol agar shu bola hozir o'zidagi qotgan nonga qanoat qilganda edi mana shu itga o'xshab sudralib yurish xorligiga tushmasdi ochko'zlik uni xor qildi it suratiga kiritdi uni qanoat bo'lganda aziz bo'lib turardi qotgan non bo'lsa ha bugun ham mana shuning uchun kim, kim it bo'lgan bo'lsa bilingki ochko'zligidan it bo'lgan u zolimlarni qo'lidagi it bo'lganlar zolimlar qo'lida eshak bo'lganlar ular uni minib maqsadiga yetib oladigan bular hammasi ochko'zligi kimlardir shu mansabga ki ochko'z kimlardir dunyoviy boshqa narsalarga ana shu sababdan xor bo'lgan bo'ladi ana shu uchun olloh aslida bani isroil olimlarini o'sha tamagirligi dunyoni maqsad qilganlari uchun bir ularni de eshak dedi bir ularni de it dedi olloh nima uchun ayni shu ikki hayvonga o'xshatdi olimdek kishilar deb bo'lmasa olimlik asli azizlik bo'lishi kerak chunki ular o'zini pastga urdi o'sha <laughs> <Uşu> zolimlarga <laughs> xizmatkor bo'ldi bu eshak bilan itni vazifasi xizmatkor <laughs> bo'lish shuning uchun aynan shu ikki hayvonni keltirgan yana xoshay shu masalaga misol qiladilar ya'ni qanoat bilan olloh qanday aziz qiladi insonni ochko'zlik bilan qanday xor qiladi osmonda uchib yurgan burgutga qara burgut shu darajada baland uchadiki hamma qushlar unga havas qiladi balandligiga lekin qanoatsizlik tama uni shunday xorlikka tushiradiki keyin yosh bolalar uni o'yinchoq qilib yuradi qanday qilib desang burgut baland ko'tarilib yurgan joyida balandligiga qaramay doim pastga qarab yuradi qarasangiz o'lja izlab ya'ni o'shanda bir bolacha to'rga bir parcha go'sht tashlaydida qarmoqqa ya'ni uni tepadan burgut ko'rib o'sha qopqonga ilinadi yosh bola keyin uni patini yulib shunday balandda yurgan burgutni patini yulib o'ynab xor qilib oxiri o'ldiradikeako' endi ana shu qushlar havas qiladigan inson zotini qo'li yetmayotgan balandlikdan shu burgutni yosh bolani qo'liga qo'g'irchoq qilib patini yulishga nima tushirib qo'ydi tama u o'zini balandligiga qaramay pastdagi bir parcha go'shtga qaradi ana shu sababdan shu xorlikka tushdi bu garchi hayvon bo'lsada unga endi qonun shu endi yashash shunaqa ularda lekin insonga katta iblat bu deydilar qancha <laughs> baland martabadagi odamlarni ko'rasan ozroq tamaani deb shunday xor martabaga tushib ketadi masalan ko'rasiz bugun shunday katta bir lavozimlardagi odamlar pora olib arzimagan narsalarni deb mansabidan haydalib qamoqlarda yotib xor bo'lib ba'zan o'ldirilib tama ularni ana shunday xor qiladi shunday yuksak martabadan past martabaga tushiradi yoki ba'zan ana shunday baland martabadagi odamlar u olimlar bo'ladimi yoki mana shunaqangi bir mansabdagi lavozimdagi odamlar bo'ladimi xuddiki burgut baland joyda yurib o'zini martabasini balandligiga qaramay bir parcha go'shtga qarab ana shunga uh, ishqi tushib pastga tushganida xor bo'lgandek olimlar yoki ana shu mansabdagi odamlarni ko'rasiz ayol kishini bir parcha go'shtini deb pastga tushib xor bo'ladi ya'ni bir ayolni shu bir parcha go'shti uchun shahvatiga o'sha qarmoqqa ilinib u ayol bilan bir fahsh munkar qiladi hammaga sharmanda bo'ladi mansabidan haydaladi oilalari buzilib ketadi kerak bo'lsa va olim bo'lsa obro'si tushib ketadi xor bo'ladi buni rohib barsisi qissasida ham aytgandik qanday azizlik yuqori martabadan ana shu burgut martabasidan qanday xorlik martabasiga tushib ketgan shuning uchun ham ulamolar aytadi ll agar tama bo'lmaganda hur odamni qul qilib bo'lmasdi hur odamni qul qiladigan narsa ana shu tama ya'ni azizni xor qiladi shu va yana qushayriyh bir misol keltiradilar mana shu tama bilan xor bo'lishlikka bir shogird ustozini bir kuni uyiga mehmonga chaqiribdi faqat qotgan noni bor ekan o'sha nonidan berib keyin ustoziga hijolat bo'lgandek aytibdiki qanidi falon falon taomlar bo'lganda shu sizga yedirardim deganda ustozi uni qo'lidan yetaklab qamoqxonaga olib boribdi qamoqxonada odamlarni ko'rsatgan kimdir azoblanyapti kimdir yig'lab o'tiribdi shularga qarab aytganki keyin agar mana shu qamoqda o'tirgan odamlar ham qotgan nonga rozi bo'lganda edi mana bu xorlik holatiga tushmagan bo'lardi ya'ni qadimda endi odamlar albatta shu harom narsa sabab o'g'irlik nohaq birovni narsasini yeyish shu sabab qamoqqa tushganda shuning uchun shunday deyaptilar nohaq birovni molini yeb o'sha qotgan noniga rozi bo'lmay xor bo'lib qamoqda o'tirgan keyin yana bir misol ya'ni xosatan o'sha shahvatlar şey bilan inson qanday xor bo'ladi shahvatlardan tiyilish bilan inson qanday aziz bo'ladi shunga bir misol buni ham qoshayi keltiradilar bir odam amirni oldiga ki kirish uchun izn so'rasa qarasa hamma amirni eshigida kirishi taqiqlangan kutib o'tiribdi lekin bir odam bormish xohlaganda kirarkan xohlaganda chiqaverarekan amirni oldiga bu kishi ajablanib odamlardan so'rabdi nimaga hamma kutib turibdi ruxsati yo'q mana bu kishi xohlasa kiryapti xohlasa chiqyapti amirni oldiga odamlar aytdiki ha bu amirni haramidan bu bu, haram bu. bu, bu, bu pichilgan bu. bu ya'ni, yani pichilgan erkaklar bilamiz ularda shahvat bo'lmaydi shuning uchun ayollarni oldigan kirib chiqib yurerishligi mumkin bo'ladi shuning uchun bu hozir amir ayollar bilan o'tiribdi kan qolganlar ruxsat yo'q kirishga bu pichilgani uchun xizmatkor kirib chiqib yuribdi amirni oldiga deganda mana shu kishi aytgan ekan meni yetmishga kirgan paytimda bir pichilgan odam bilan menga pand nasihat bergan zot qanday ham de yani, po pok zot demak men tushundim degan kim ollohdan to'silmaslikni istasa shahvatlarni tark qilish kerak ekan chunki dunyo podshohlarini oldida ko'ryapsan shahvati yo'q pichilgan odam kirib chiqaveryapti uni oldiga shahvati borlar kutib o'tiribdi endi ollohdan ham to'silmaslikni istasang ollohni huzurida albatta nomaham degan gap yo'q lekin o'sha harom shahvatlar odamni bandani ollohdan to'sadida dunyoda mana amirdan to'sgandik agar ollohdan ham to'silishni istamasang harom shahvatlarni yani tark qilishing kerak ekan ana shu yetmish yoshimda bir pichilgan odam bilan menga olloh nasihat qildi degan haqiqatda de shunday mana yuqorida aytgan misolimizda ham shu shahvat sabab o'shanga qul bo'lib ollohdan to'silib bandalarni qo'lida xor bo'lib qoladi odam bir ayollar u bandani keyin xohlagan muomalasini qilib unga tahdidlar qilib xor qiladi yokizolimlar hozirgi kunda hukumatlar shunaqa ishlar qiladi musulmonlarni bir ayol bilan ularni e, qarmoqqa ildirib keyin xorlaydi ular xohlagan muomalasini xohlagan hukmini qo'yadi oxiri aytdik bu murtadlik bilan tugaydi endi bizga xizmat qilasan aks holda seni sharmanda qilamiz deydi oxiri murtadlik bilan tugaydi o'sha kofirga xizmat qilib kofir bo'lib ketadi hammasi nimadan kelyapti mana shu narsalarni ollohdan hijoblanib to'silib bir zolim to'utni quli bo'lib ketish xorlanib shahvat sababdan shunday o'lyaptideyiadi shuning uchun kim agar ollohdan to'silishni uzoqlashishni istamasa harom shahvatlarni tark qilish kerak mana shunda aziz bo'ladi bunga mana yusuf alayhissalom misol ayoldan o'zlarini tiydilar ayol xorlayman seni dedi qamataman dedi a bu fe'liy xorlanish fe'liy qamatish edi lekin haqiqatda u kishi kim bo'ldilar keyin aka ukalari kelib u kishiga yuhal aziz deyishdiku o'y aziz deb gapirishdi mana izzat qayerdan keladi insonga beshinchi ko'rinishi bandalar hayotida kofirlarni kattalariga olloh hidoyat berib o'sha orqali keyin zaif mo'min bandalarini aziz qilib qo'yishi buni abdulloh masud roziyallohu anhuning so'zlarida ko'ramiz umar islomga kirgandan beri aziz bo'ldik deganlar kofirlarni kattalaridan deilar u kishi islomga kirishlari bilan mana zaif bi hol mo'minlarga izzat keldi endi shariatdagi ta'sirlarni ko'raylik b birinchidan olloh kofirlarni o'zini diniga chaqirgach agar itoat qilishmasa shariatga ularni xor qilib qul qilish ayollarini cho'ri qilib ulardan jizya olishga buyurganligi mana shu shariatga itoat qilmaganligining jazosi bu demak shariatga itoat qilmaslikning oqibati zot uni zalil qiladi xor qiladi ana shu unga dalil imom buxorida kelgan hadis rasululloh sallallohu alayhi vasallam vasalam xorlik va pastlik mening amrimga xilof qilganlarga deganlar va yana rasululloh sallallohu alayhi vasallam atdir لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بزل زليل عزا يعز الله به الإسلام وزلا يزل الله به الكفر بو ايش دين ترك ييتبورغان هم jundan to'qilgan uy ham qolmay ya'ni arabniyu ajabni uyi qolmay hammasini olloh uyiga bu dinni kiritadi azizni aziz qilib xorni xor qilib olloh islom ahlini aziz qilib va kufr ahlini esa bu bilan xor qilib shu dinni kiritadi deganlar mana bu hadisda ham ishora bor shariatga amal qilish izzat unga qaysarlik qilib o'chakishish xorlik shuni ta'siridan tasdig'ini tâsır mi muddoriy roziyallohu anhu aytadilar men o'zimni qavmimda ko'rdim qabilamda ollohni dinini qabul qilganlarni olloh aziz qildi podshohlar bo'lib ketishgan amirlar bo'lib ketishgan keyinchalik hokimlar ammo unga qarshi chiqib urushganlarni esa olloh xor qildi asri tushib jizya to'lab xor bo'lib yurishgan buni o'zimizni tarixga qarasak ham misolini ko'ramiz arab millatlarini turk millatlarinimi islomga amal qilgan paytdagi izzatini qarang arabini ham ajamini ham qancha sultonlar chiqdi rum fors imperiyalarini bo'ysundirishdi abbosiylar asrida rum podshohiga kalbi ke rum deb maktub yozilardi rumni kuchigi deb bundan ortiq izzat bormi nimadan kelgandi o'sha izzat ollohni shariatiga amal qilishdan a bugun bo'lsa bu o'sha rumni kalbi bo'lib bu, yuribdi qarang bir paytlar kalbir rum deb rumni kattalariga maktub yozgan arab podshohlari islomga amal qilgan paytda islomni tark qilib bugun kalbir rum bo'lib yuribdi o'zlari rumliklari ya'ni shu g'arbni kuchugi bo'lib o'zimizni turk millatlarni qarang hammasi hozir kalbir rus bo'lib qolgan hukumatlar o'zimizni turkiy xalqlarni aksari kalbir rus hech kim buni inkor qilmaydi ruslari kuchuk bo'lib qolgan bir paytlar turklar sultonlik paytlarida tatarlarni tarixlarida aytdik mana ular ruslarni o'zlariga kuchuk tarzda xizmat qildirtirgan ruslar ularni kuchugi bo'lgan bir paytlar ya'ni ular islomga amal qilgan paytlarida ana shunday bu din shariat shunday narsa kim uni olsa azizlik unda kim tashasa xorlik o'shanda mana shu narsaga olloh toha surasida bir yuz o'ttiz to'rtinchi oyatida urg'u berib aytadi qa agar biz ularga bir azob avvaldan jo'natib yuborsak ya'ni ogohlantirishiz ular aytgan bo'lardilar ey robbimiz bizga bir payg'ambar jo'natmabsanda oyatlaringga ergashardik xor bo'lib past bo'lishdan avval e'tibor bering xor bo'lib past bo'lishdan avval oyatlarga bundan chiqyaptiki oyatlarga ergashmaslik nima qiladi insonni xor past qiladi al zot uni shariatiga amal qilmagan odamlarni ana shunday zalil qiladi shuningdek shirk bilan olloh bandalarni xor qilishi bu ham shariatda eng katta qaytarilgan amal shirk kim agar shuni qilsa olloh uni xor qiladi olloh aytadi buzoqni iloh qilganlar ularga robbilaridan g'azab yetadi va hayot dunyoda xorlik yetadi deydi va keyin bu faqat ularga tegishlimasligiga ishora qilib hamma ollohga tuhmat qiladigan tuhmatchilarni mushriklarni ana shunday jazolaymiz deydi de, bu aslia yahudiylarda buzoqqa sig'inganida aytilgan haqiqatdan ularga xorlik yetdi izroil degan davlat endi tiklandi hali lekin oyoqqa tura olgani yo'q to'liqligicha lekin shundan yuz yil avval qarang olloh ularga shu xorlikni bitib qo'yganligidan butun dunyoda surgun edi ular tarix darslarida buni gapirdik avval andalusdan surgun bo'lishdi <laughs> ularga usmoniylar boshpana berdi <laughs> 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 keyin gitler davrida qancha qatig'on qilindi ular butun dunyoda xor bo'lib yurishgan shirkni <shirkin> oqibati mana shu zillat dunyoda bu busha shariatga zid ish qilganligi uchun nima uchun endi aynan bunday xorlik desangiz <shirkin> chunki insonni sherigi bo'lishi insonga xorlik paytida asq otadi to'g'rimi masalan siz bir birodar tarzida bir birodaringizga boshiga <shirkin> mushkul tushganda asq otasiz xorligida unga yordam berasiz endi qarang olloh hech qachon bir xor bo'lib qoladimi alloh bir muhtoj bo'lib qoladimi yo'q ollohna sherigi de bor deyish shuning uchun ham u xor <laughs> bo'lib qolganda bitta yordamchi <laughs> <laughs> kerak bo'ldi unga deyish bo'lib qoladi dalil bu ma'noga isrof surasini bir yuz o'n birinchi oyatini qarang valam yakulahu ollohni mulkida sherigi yo'q va u xor bo'lib qolmaganki uning valiyi yo'q ya'ni bitta vali yordamchi odam xor bo'lib qolganda kerak bo'ladi ollohni sherigi bor deyish olloh zalil deyish bo'lib qoladi xor u deyish bo'lib qoladi shuning uchun bitta sherik olib olgan yoniga o'zinig kuchi yetmay qolganda endi ana shu uchun kim ollohga shirk keltirsa u ollohni zalil deyaptiku sherik oldi deb shuning uchun olloh uni qilmishiga yarasha jazolab uni o'zini zalil qilib qo'yadi sen hali e meni sherigi bor deb zalil demoqchi bo'ldingmi ana endi senga zalilligimni ko'rsataman deydi xorlik qanaqa bo'lishligini zalillikni ko'rsatadi allohga mo'zilligini ko'rsatadi va uni zalil qiladi va agar amal qilsa shariatga islom diniga azizlikni umar roziyallohu anhuni so'zlarida misol keltirganmiz aziz darsda ham yan aytamizk biz eng zalil qavmdek deganlar xor odamlar aytdiku hatto forsliklar aytgan biz sizlarni bosib olishga or nima ham qilasan arab zotini bosib deb shu darajada or qilishgan arablardan lekin olloh shu islom bilan bizni aziz qildi har qachon endi izzatni undan boshqadan istasak alloh bizni xor qiladi degan va bu tasdig'ini mana bugun yashab ko'ryapmiz izzatni munofiqlar singari kofirlarni <laughs> pinjiga tiqilishdan <tıkılıştan> istagandi <laughs> musulmonlar arabimi ajamimi u kofirki g'arbmi sharqmi bundan qat'iy nazar olloh xor qildi arabini yu ajamini musulmonlarni endi o'sha qo'shtirnoq ichidagi musulmonlarni aytyapmiz o'zi musulmon bo'lmaydi ham kofirni pinjiga tiqilganlar munofiq bo'ladi olloh bu haqida aytgan qur'onda u kofirlarni huzurida izzat istaydilarmi hamma izzat ollohdaku degan maryam surasida aytadi ular o'zlari ollohni qo'yib boshqalarni oliha qiloladar azizlik istab hech qachon deydi ollohni qo'yib boshqani oliha qilib aziz bo'linmaydi va sad moos roziyallohu anhuni so'zlarida islom bilan qanday ummatlar aziz bo'lishi ko'rinadi bilamiz moz uboda bular avs va hazratni kattalari bo'lgan endi ular madinani kattasi bo'lganligi uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam handaq g'azotida kofirlar madinani qurshab olgach ularni shu madinadan haydash uchun kofirlarni bir toifasi g'otafon qabilasiga sulh taklif qilganlar madinani hosilini uchdan birini şey, sizlarga bersak ketsanglar nima deysizlar kofirlar bu shartni qabul qilib shunga kelishuv bo'lib turgan joyda sad mos keladilarda yo rasululloh bu vahiymi yo bizni o'ylab qiynalmasin shular deb qilyapsizmi deydilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlarni o'ylab qilayapman deganlar samo shunday aytadilar yo rasululloh biz shirk bilan xor bo'lib yurgan paytimiz bu g'otafonlar bizdan bir dona xurma yey olmasdi biz mushrik bo'lib xor bo'lib yurgan paytimizda ham endi yani olloh islom bilan siz bilan bizni aziz qilgandan keyin endi madinani uchdan bir hosilini bularga bero deganlar ollohga qasam bularga qilichdan boshqa narsani bermaymiz dedilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi ansorlarni o'ylab qilgandilar bu ishni shuning uchun modom ansorlar o'zlari buni qabul qilmayaptimi yaxshi deganlar shu bilan hosili berilmadi madinani mana bu haqiqiy azizlik islom bilan aziz bo'lganlik ko'rindi qilichdan boshqa narsa kofirga yo'q deganlar shuning uchun ham mo'min odam fe'li xorga o'xshab ko'rinsada dunyoda lekin hukman hech qachon o'zini xor deb o'ylamasligi kerak vaatual inkut mo'minin degani ham shu ma'noda mo'min bo'lsa doim mo'min a'lo hech qachon xor bo'ldik yo'r bo'ldik degan gapni mo'min odam gapirmasligi kerak agar shunday bo'lib ko'rinayotgan bo'lsa u mo'minni ma'siyatidan bo'ladi shu masiyatni isloh qilish kerak olloh lekin mo'minni xor qilmaydi hech qachon endi qiyomatdagi ta'sirlarni gapiraylik birinchisi maqsar <mahşer> maydonida kofirlarni xor qilishida ko'rinadi ko'rinadishuro surasining qirq beshinchi oyatida aytadi kofirlarni ko'rasan qo'rquvdan xor bo'lgan holatlarida jahannamga ro'para qilinadilar deydi va yana yunus surasining yigirma oltinchi oyatida mo'minlar u xorlikdan ozodligi haqida xorlik kofirlarga ekanligi haqida aytadi mo'minlarni yuziga qiyomatda qoralik ham xorlik ham tegmaydi ularni yuzini qoplamaydi buning muqobilida kofirlar haqida haqidadegan ularni yuzlarini xorlik qoplaydi bunga o'xshash oyatlar qaram surasining qirq uchinchi mari surasining qirq to'rtinchi oyatlarida ham kelgan o'zi olganda qur'onda qayerda azabu muhin deyayotganini ko'rsangiz bilingki o'sha yerda ollohni mu'zilligi ishlayotgan bo'ladi kofir munofiq mushriklarga azabu muhin degani chunki yani ana shu muzil ma'nosiga yaqin xor qiluvchi azob degani keyin aytdik mana g'azoliyni tarifida va boshqa ulamolar tariflarida olloh qiyomatda kofirlarni jahannamga tiqishini o'zi ularni xorlashi o'zini ko'rishdan mahrum qilishi ularni xorlashi ikkinchisi jannatiylarda jannat ularga muzallal qilib qo'yilganligida ollohni muzilligi ko'rinadi bu maqtovlik ma'nodagi muzillik ya'ni olloh jannatni shunday hokisor qilib qo'yganligi yomonlangan ma'noda emasbu jannat mevalari haqida olloh aytdi uning mevalari odamga mo'minlarga shunday bo'shandirib qo'yilgan uni terib yurmaydi o'zi keladi bugun dunyoda biror narsalarni qulayliklari gapiriladiku masalan yuz foiz imkoniyatlarga ega yuz foiz qulayliklari bor deyiladi avtomobillarnimi uy va hokazo agar biror narsani shunday yuz foiz qulayliklari va uni o'sha foydalanish imkoniyatlari bor deyish joiz bo'lsa u jannat cennet bo'ladi jannatda shunaqa hamma qulayliklar yuz foiz muzallal insonga bo'ysundirilgan uchinchi ko'rinishi mutakabbirlar mahshar maydonida xor qilinishi rasululloh ralulloh slalohu alayhivallam amutakabbirlar inson suratida zarracha kichkina ko'rinishda mahsharga yig'ilinadilar hamma tomondan zul xorlik ularni qurshab turadi deganlar mana shu yerda muzil zot mutakabbirlarni xor qiladi va keyin dunyoda o'zicha izzat kiyim kiyganlarni olloh mahsharda xor qiladi rasululloh ralulloh alolayhi vallam aytadilar kim dunyoda shuhrat libosini kiysa olloh unga xorlik libosini kiygizadi qiyomatda muzi zot uni xorlik libosi bilan xorlaydi shuhrat libosi nima degani hech kim kiymagan kiyimni kiyaman deyish bu odamda ujub borligidan hammani o'ziga qaratmoqchi degani endi bandaning nasibasi haqida gapiraylik aziz ismini tafsirida banda aziz bo'lishi kerakligini gapirdik bu yerda endi ba'zan u yerda aytilmagan gaplarni gapiramiz va muzil ismidan bandani nasibalariga asosan to'xtalamiz avvalambor ibn qoim so'zini eslab o'tishimiz kerak bu yerda u kishi aytadilar har qanday sifat uni maqtalgani bor yomonlangani bor yaxshilik o'rtasida bo'lish deydilar shu jumladan azizlik va xorlik ham maqtalgan azizlik yomonlangan azizlik bor maqtalgan xorlik yomonlangan xorlik bor masalan mo'min odam kofirga nisbatan aziz bo'lishi ya'ni unga xor bo'lmaydi oyog'ini tagida yalinib yalpayib bu maqtalgan azizlik endi mo'min odam masalan moli bilan faxrlanishi mansabi bilan nasabi bilan bu yomonlangan azizlik surasida olloh keltirdi buni haligi ikkita bir oshna bor edi birini moli bog'i ko'p edi urug'aymog'i ko'p edi men sendan molim ko'p va nafarim aziz ya'ni urug'aymog'im ko'p deb mana shu yerda noto'g'ri faxrlangan azizlik bilan natija nima bo'ldi shunday bog'ini olloh bir baloladi qo'lini qo'liga urib qarsik chapib qolaverdi nafaqasiga xor bo'lib bog'i yana yo'q bo'ldi maqsad mo'min mana shunaqangi aziz bo'lmaydi nasabi bilan mansabi bilan urg'aymog'i bilan faxrlanadigan bu yomonlangan azizlik rasululloh sollloh alayhi vasallam hadisda aytadilar momrivoyat qilgan hadis man intasaba ila tisati aba in kuffar yuridu buhim izzan aw karoman fa huwa ashiruhum fi nar kim to'qqizta otasini bobosini izzat bilan sanab chiqsa faxrlanib u jahannamda o'shalarning o'ninchisidir deganlar agar o'sha faxrlanayotgan ota bobolari kofirlar bo'lsa ya'ni masalan kofir ajdodlari bilan faxrlanadi meni ajdodim falon kalom bo'lgan deb u kofir bo'lgan hol shunaqa qilib to'qqiztasini sanab chiqsang degan bu misol ya'ni o'zing o'ninchisisan jahannamda deganlar o'shalarga qo'shilib ya'ni bunaqa qilib kofir ulg'aymoq azizligi bilan faxrlanilmaydi va bu yomonlangan azizlik haqida sot surasida olloh aytadi بل الذين كفروا في عزة وشقاق وكافر بقوله أنجنا قنجة عزة توشيقاق حقا زغلية بلاد الذين يعني أولر أصل الناس النصاب بلهم فخر لنا هذا أعز وين لنا لا ينتهي أن أقوام يفتخرون بأبائهم الذين ماتوا إنما هم فحم جهنم أو لا يكونن أهون على الله من الجوع الذي يدهده الخراء بأنفه bir odamlar jahannamni ko'miri bo'lgan ota bobolari kofir ajdodlari bilan faxrlanishni işte, to'xtatadilar yoki olloh nazdida tumshug'i bilan tezak yetalab yurgan gung ada xordirlar ular deganlar ana yani shu kofir ota bobosi bilan faxrlanib yurgan odam shuayb alayhissalomni qissalarini qavmi u kishiga aytgandi shu urg'aymog'ing aziz odamlarda bo'lmasam seni o'ldirib yuborardik deyishgan shuayb alayhissalom nima deganlar hunda <kaliye> ey qavmim urug'aymog'im sizlarga ollohdan aziz bo'lib qoldimi deganlar shu bilan o'lchaysizlarmi odamni azizligini sizlar olloh bilan ollohga itoat qilish bilan o'lchamaysizlarmi deganlar demak mana bu yomonlangan azizliklar endi maqtalgan azizlik nima bo'ladi inson gapga kirmaydigan zolim kofir tog'utlarga izzatini ko'rsatib qo'yishligi masalan sulaymon alayhissalomni qissalarini qarang u kishiga bilqis sabab malikasi pullar berib xor qilmoqchi bo'ldida sulaymon alayhissalomni pul bilan bo'ysundirib shunda u kishi nima qildilar azizlikni ko'rsatib qo'ydilar bor qayt podshohing malikaga ayt biz ularni xor qilib ularga shunday bir askar bilan boramizki kuchlari yetmaydigan askar bilan va shaharlardan xor qilib ularni chiqaramiz deganlar demak ularni xor qilishliklari ularga nisbatan muzil bo'lishliklari o'zlariga nisbatan azizliklaridan demak mo'min <messizlik> odam e, mana kofirga nisbatan kucshini ko'rsatadi alloh qur'onda buni mo'minlarni alal kafirin deganda ham ayni shunga ishora bor mo'minga nisbatan hokisor bo'ladi kofirga nisbatan aziz bo'ladi bu maqtalgan azizlik yani. endi zillat ham xuddi shunday ikkiga bo'linadi dedik maqtalgani bor yomonlangan zillat bor maqtalgan zillat masalan ollohga birinchisi inson zalil bo'lishligi bu nima degani hokisor bo'lib ollohga itoatgo'y bo'lishlik umar ibn abduaziz aytganlar <Lâ> banda zillat ta'mini tortmaguncha ollohdan qo'rqqan bo'lmaydi deganlar ya'ni ollohga hokisor bo'lish nima desa aytganini qilish mana shuni nazarda tutganlar zahabiy rhulloh ibodat ta'rifida aytadilar ibodat g'oyat muhabbat va g'oyat zuldir ya'ni qattiq ollohni yaxshi ko'rish va <gad> qattiq ollohga hokisor bo'lish demak al muzil ismidan nasibador bo'lgan banda ana shunday ollohga nisbatan zalil bo'ladi ya'ni zalul yoki o'z ixtiyori bilan ollohni yaxshi ko'rib unga bo'ysunadi ikkinchisi bandani muzil ismidan yana bir nasibasi ya'ni musulmon amirga nisbatan zalil bo'ladi yani, yoki zalul bu ham maqtalgan zalullik bunga bir misol bilamiz a darslarda tarix darslarida de aytdik sahobiy abu zar roziyallohu anhuni usmon roziyallohu anhu roboza degan joyga chiqarib yuborganlar borib o'zingiz yakka yashang deb chunki odamlar bilan ko'p narsalarda chiqisha olmagan u shunda ba'zi fitnachi odamlar kelib yoki tushunmagan johillar abu zar roziyallohu anhuga aytganlarki biz eshitdik xalifa sizni haydab yuboribdi bir bayroq tiklang jamoat tiklab o'zizga biz bayrog'izni tagida jang qilamiz xalifaga qarshi hunda abuzar roziyallohu anhu aytganlar mahlan ya ahli islom ey ahli islom shoshmanglar men nabiy sollallohu alayhi vasallamdan eshitganman mendan keyin sultonlar bo'ladi deganlar sultonni e'zozlaylar ya'ni allohni hukmi bilan boshqaradigan sulton albatta chunki men chunki aytdilarki kim agar sultonni xorlasa islomda shunday bir yorug' paydo qiladiki keyin uni to'ldirmaguncha olloh undan hech narsa amalini qabul qilmaydi deganlar ya'ni, yani sultonni agar inson xorlasa u qatl qilinsa keyin unga inqilob qilinadi islomda shunday bir teshik paydo bo'ladi uni yopmaguncha yap, olloh odamni amalini qabul qilmaydi yani. keyin shunday bo'ldi hammi usmon roziyallohu anhu o'ldirilgandan keyin katta fitna eshigi yani ochilib ketdi ana shunga o'sha sultonni hurmat qilmaslik sabab bo'lgan yani. sulton musulmon bo'lsa ollohni hukmi bilan boshqarsa unga nisbatan zalil bo'lishi kerak haligi degani ham shu ollohn hukmi bilan seni boshqaryaptimi orqangdan tepib molingni olsa ham sabr qil deganlar faqat yana o'sha shartni qayta qayta aytaveramiz ollohni hukm bilan boshqarsa ana yani, shunda bu maqtalgan zalillik xorlik bo'ladi uchinchi biz misol yana maqtalgan xorlikka ota onaga nisbatan hokisor bo'lish olloh bunga qur'onda isro surasida yigirma to'rtinchi oyatda buyurdi ota onangga rahmatdan xorlik paotini qanotini pastlat mana shu yerda zul degan so'zni ishlatgan olloh bu ham maqtalgan xorlikdan va to'rtinchisi mo'min bandalarga nisbatan xor bo'lish buni aytdik azillatin alal mo'minin degan olloh mo'min mo'minga nisbatan kattakon bo'lmaydi u xokisor bo'ladi birodariga unga haddi sig'iydigan bo'lishi kerak mo'min mo'minga nisbatan birodar birodariga nisbatan do'st ta'rifida aytganmiz voy xafa bo'lib qolmasmikan ko'ngliga tegib qolmasmikan deb o'tirsangiz bir odamni u do'sti emas mo'min mo'minga zalil bo'ladi degani ana shu narsalarni ko'taradi endi yomonlangan zalillik nima bu kofirga nisbatan xor bo'lish zolimlarga nisbatan mana shu mo'minlarga kelgan oyatlarni ishlatish masalan mo'min amirga hokisor bo'lishga ishlatilingan oyat hadislarni kofir zolim tog'ut amirlar podshohlar ularga nisbatan hokisor bo'lishga ishlatish mana bu xor haqiqiy zalillik olloh buni hech qachon buyurmaydi undan aksincha qaytariladi mo'min odam unaqa bo'lmaydi u bu, kofirni aksincha xor qiladi shuning uchun ham al mois -Mu al muzil ismidan eng katta nasibador odamlar haqqoniy ulamolar va mujohidlar va ularga erigishgan mo'minlar ular chunki ollohni dinini e'zozlaydi unga qarshi chiqqanlarni xor qilish yo'lida da'vat qiladi jihod qiladi va bu ikki ismdan eng bebahro odamlar zolimlarni xizmatkori bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi ulamolar saroy ulamolari va zolimlarni qo'lida yugurdek bo'lgan askarlar ulardan xor odam yo'q shuning uchun ham mo'min odam hadisa aytdik alayhi valni so'zlari kelgan o'zini o'zi xorlamasligi kerak qanday qilib o'zini o'zi xorlaydi deyilganda aytganlar balodan toqat yetmaydigan narsaga o'zini ko'ndayin qiladi ya'ni bir boshiga balo kelguncha qarab o'tiraveradi kofirni oldida shuning uchun mo'min odam agar zalil bo'lib kofirni qo'lida xor bo'lishni istamasa hijrat qilish kerak zubayr roziyallohu anhuni so'zlarini o'tdik <laughs> la la uqimu bidarin arfau fihi men ovozimni ko'tarolmaydigan hovlida yashamayman deganlar ya'ni bir joyda odam o'tirgandan keyin devorda ham qulog'i bor sekinroq deb hammadan hadiksirab yuragi yorilib bundan ortiq xorlik bormi mo'min odamni xulqi emas bu al muis degan ollohni ismini bilgan mo'min bu darajada o'zini xorlamaydi devorda ham qulog'i bor deb uyni <laughs> ichida ham pichirlab gapirib men ovozimni baland qilib gapira olmaydigan joyda yashamayman deganlar umar roziyallohu anhudan ham shunaqangi so'z kelgan men shunday odamni yaxshi ko'ramanki deganlar umar roziybir odam bo'lsaki meni yonimda unga bir xorlik degani bir xorlik kelsa unga og'zini to'ldirib yo'q deya oladigan odam bo'lsa deganlar izzati bor odam bo'ladida mana shunaqa odam kesak bo'lmaydi tepsa tebranmaydigan bo'lmaydi bir narsa unga bir zulm bo'lsa e'tiroz bildiraoladigan yo'q nimaga bunday qilyapsan deydigan odamni xohlayman men deganlar chunki mana shunday banda almoinasibador bo'ladi u kofirga nisbatan muzil bo'ladi u arablar aytadi agar bir odam o'zi bir qo'rqoqroq odam bo'lsada keyin bir yo'la endi odamlarni ustiga chiqarib yuborsa o'zini fastatana avval o'zi eshak edi endi ayol eshakka aylandi deyishadi ya'ni bir marta ikki marta uch marta zulm qilinaversa ham tepsa tebranmas bo'lib o'tiraveradigan odamga aytilgan zarb bu bir kuni haris ibn abu shamir degan kishi anas ibn ibni abuxo'ja degan odamni bir narsasini gapini yoqtirmay qo'yib bir mush urgan ekan arablardagi qadimdagi odamlar bular shunda yani. haligi kalta yegan anas ibn au hujayr aytadiki qanidi bir yordamchim bo'lsa bu bundan ortiq xorlik bormi kalta yeb o'tiribman bu odamdan deydi shu gapi uchun ikkinchi mushk uradi shunda o'sha anas ibn abu hujayr aytgan ekan agar birinchisini qaytarganingda edi hozir ikkinchi kaltakni yemay yime, o'tirgan bo'larding ikkinchi kaltakni yemagan bo'larding bu nimadan <laughs> kinoya nimaga ishora qilyapmiz ya'ni hozir odamlarda qarasangiz bizda <laughs> hamma shu xorlikdan shikoyat qilyapti xalq gaz yo'q deydi svet yo'q qiyinchilik oylik yo'q bu zillat nimadan kelgan birinchidan aytdik shariatga amal qilmaslikdan ikkinchidan birinchi kaltakni o'tkazib yuborgandan odamlar mana o'ttiz yil kaltakka indamay keldi ana shuning uchun endi ikkinchi kelganlar ham kaltak y berishdan hayiqmay qo'ygan hech narsa qilolmaydi uraver deydi baribir hech narsa qilolmaydi deydi mana shu misol hozirgi bizda odamlarga birinchi kaltakni qaytarganingda edi bir la deganingda edi umr roziyalh anhu aytgandek nima qilyapsan yo'q to'xta deganingda edi ikkinchi kaltakni yemasding ho'p yechim nima endi desa yechim aytdik mo'min odam bir diyorda o'zini xorlab o'tiravermaydi toqat yetmaydigan narsaga yo chiqib ketadi yo islohot qiladi o'sha yerda jonini tikib haqni aytadi kurashadi oson maqsadda chiqib ketadi unda nima bo'lganda ham lekin o'zini o'zi xorlab o'tiro'maydi va mana shu ma'noga rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishora qilib aytganlar eng katta xorlik insonga nimadan keladi nima sabab muziy zot bandasini xorlab qo'yadi nima sabab muiz zot bandasini aziz qilib qo'yadi imom buxoriyda hadis kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kishini uyida dehqonchilik asbob uskunalarini ko'rib qoldilar ketmon lapatka va hokazo shunga o'xshagan narsalar shunda aytganlarki mana bu asbob uskunalar qaysiki qavmni uyiga kirsa olloh u xonadonga xorlikni kiritadi deganlar kimdir aytishi mumkin nimad dehqonchilik harommi dehqonchilik harom emas lekin asli mo'min erkak qo'lida ushlash kerak bo'lgan asbob yuki qurol qilich yoki boshqa qurol ana shuni tashlab ushlagani bor yo'g'i ketmon dasta bo'lib qolishligi ayb rasululloh salloh alayhi vasallam mana shunga ishora qilganlar bu meni so'zim emas battol battolh mana shu hadisni sharhida aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlariga g'amxorlik qilib eng sharafli sanoatlarni qilishga buyurganlar xor kasblarni qilishga emas chunki rasulullohni o'zlarini so'zlari bor meni rizqim nayzamning soyasi ostida deganlar jihod ortidan rasululloh sallallohu alayhi vasallam rizqlanganlar ketmon ortidan emas mana buni tasdig'ini bugun hayotga qarang bizni xalqlarni qachonki qo'lidan qurolni tashlab ushlagan asbob bor yo'g'i ketmon bo'lib qolganidan beri kun ko'rgani yo'q o'shandan beri rushnolik ko'rganligi yo'q kosasi oqirdeydi kasb harom emas lekin bor yo'q kasb shu bo'lib qolishligi bu bo. ayblanyapti mana buni tasdig'i rasululloh sollallohu alayhi vasallam haybarga kirib borganlarida yahudiylar o'lkasiga ertalab sahobalar musulmonlar mana izzat bilan qurol yaroq' qo'llarida erkaklarni yahudlarga qarasalar hammasi ertaa kimni qo'lida ketmon kimni qo'lida tesha dehqonchilikka ketayotgan bo'lgan birontasini qo'lida ketmon qurol e, yaroq' bo'lmagan yahudiylarni shunda rasululloh alayhi vasallam nima deganlar allohu akbar xoribat hk allohu akbar haybar harob bo'libdi de deganlar demak bir millatni qo'lida ketmondan boshqa narsa qolmasligi bu degani zolimlar ularni istiga chiqib bilganini qiladi degani haybar harob bo'libdi de deganlar yani, şun, mana shuning uchun ham musulmonlar shunday kirib bosib oldi osonlikcha demak al muis ismibidan nasibador bo'lgan mo'min odam eng katta nasibasi qo'liga ketmon emas qurol oladi aksincha bo'lsa agar bu olloh uni mo'zilligidan xor qilib qo'yadi kosasi oqarmay o'tadi umr bo'yi qo'ldan ketmo tushmaydi buni boshqa bir hadisda ham ishora qilganlaragar ribo savdosini qilib molni dumidan tutib yuraversanglar olloh yo'lida jihodni tark qilib olloh ustilarga shunday xorlikni soladiki dinilarga qaytmaganinglarcha ko'tarmaydi deganlar mana bu yerda ham segirn dumidan tutib faqat dehqonchilik chorvachilik deb yuraversanglar degani bu harom emas lekin faqat shuni qilib yuraverish bu ayb ish al moizzotning bandasiga yarashmaydi bu bu muzillik olloh unga keyin mozilligini ishlatadi zalillik bu va oxirgi nasiba yana bandaga bu narsadan g'azoli so'zlari har qanday banda izzat sabablarini muhayyo qilish kerak o'ziga qo'li bilan tili bilan va xorlik sabablaridan chetlanish kerak qo'li bilan tili bilan u uchun aytdik nafsiga molik bo'lish shariatga amal qilish azizlik sabablarini qilish xorlik sabablaridan chetlanish hammasini shunga amal qilish <laughs> bu bandaning nasibalari endi oxirgi mavzu bu ism bilan duolar qilish kayfiyati haqida birinchi duo bilamiz hasan roziyallohu <laughs> anhuga rasululloh sallallohu alayhi vasallam vitrda bir duo o'rgatganlar o'shanda mana shu azizligi va uh, moizligi mo'zilligi zikr qilingan allohni olloh mahdiniy hadayt duosini asnosida sen dushmanlik qilgan en yoki senga dushman bo'lgan hey, odam hech aziz bo'lmaydi va sen do'st tutgan odam hech qachon zalil xor bo'lmaydi degan duo bor mana shu duoni o'qiadi ikkinchisi rivoyatda kelgan rasululloh alayhi vasallam aytganlar billahi minal va ollohdan faqrlik va zillatdan panoh so'ranglar deganlar va uchinchisi markabga minish duosini o'qish bizga buni bo'ysundirgan zot qandayyam pok biz o'zimiz unga qudratimiz yetmasdi va biz robbimizga qaytuvchidirmiz deganda shu yerda o'sha jonivorlarmi yoki boshqa markablarnimi bizga zalil qilib qo'ygan zot al muzil olloh ekanligini tan olib zikr qilgan bo'lamiz to'rtinchi duo imom ahmadni bir duolari bo'lgan llohiollohim bizni toat bilan aziz qilgin ma'siyat bilan xor qilmagin deb duo qilganlar beshinchi duo allohi duosini qilish allohim islomni va musulmonlarni aziz qilgin shirk va mushriklarni xor qilgin bu duo garchi aynan shu so'zlar bilan rasululloh sallalohu alayhi vasallamdan kelmagan bo'lsada shunga o'xshash ma'no kelgan masalan islom bi ahabbi ilayk abi jahl av umar deganlar allohim islomni o'zingga mana bu ikki kishining eng suyuklisi bilan aziz qilgin abu jahl yoki umar bilan deganlar olloh umar roziyallohu anhu bilan islomni aziz qildi muhimi mana shu duolarni rasulullohni ollohim islomni aziz qilgin deyish joizligiga kofirlarni xor qilgin deyish joizligiga dalil bor asli islom xor emas to'g'ri islom har qachon oliy lekin endi ko'rinishidan fe'liy mo'minlar hayotda xorga o'xshab ko'rinadi shuning uchun shunaqa duo qilinadi va oltinchisi oxirgi <imans> mavzu bu ismlar bilan nomlanish bular o'zi ism ekanligi ittifoq bo'lmagandan keyin nomlanish ham ixtiloflik <imans> masala bo'lib qoladi masalan xususan abdul muzil ismini qo'yish hech qachon tarixda ham hozir ham u uchratmadik keyin ki. yakka tarzda ishlatilmaydi bu dedik lekin abdul mois bu tarixda ko'p ulamolarda bo'lgan chunki bu muzildan ko'ra ishlatilishlik yakka holatda joizroq chunki muzilda kamolat ma'nosi kam yakka o'zini olib qaraganda ammo mo'yizda kamolat ma'nosi ko'proq husnalik ma'nosi shu e'tibordan abdul muzil emas abdul mo'yiz ismini qo'yish xuddiki abdul aziz kabi bo'ladi joiz bo'ladi va al moiz ismini yakka o'zini qo'yish ham joiz bu banda bilan olloh o'rtasidagi mushtarak ismlardan masalan to'rt yuz ellik to'rtinchi hijriy yilda vafot etgan ziyriylar davlatining katta islohotchi amirlaridan solih amir al moiz ibn badis h tarixda o'tganlar tarix darslarida u kishini siyratlarini gapirganmiz muhimi demak al moiz ismini qo'yish ham joiz yoki abdul abdulmoiz deb ism qo'yish ham joiz bo'ladi mana shu bilan al moiz al mozil ismlari yoki sifatlarini ma'nosini yakunladik alhamdulillah endi keyingi darsda inshaalloh allohning as assamiy ismini sharlaymizbhaiollohu alam